Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala şerefil mursalin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Assalamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Tazkiyatun nafs darslarimizdan birodarlar, bugun yangi mavzuni boshlaymiz. Bugungi mavzuyimiz sakinat. 21-asrning vabosi bu stress deyiladi. 21-asrning chumasi, vabosi stress deyiladi. Odamlarni asabiy ekanligi, asablarni tarang ekanligi, birpasda bir jahl chiqib ketishligi, o'zini tutib tura olmasligi, bitta gap kam, ikkita gap ko'p, bir yarimta gap istash kerak. Ana shu katta shaharlarda yashaydigan odamlarning ko'pchiligida mana shu sakinat degan narsa yo'qligini ko'rasiz. Doim nervinli, menga tegma deb turadi. Bu katta shaharlarda. Endi qishloqlarda, kichkinaroq shaharlar yoki mana shu biz aytayotgan qishloqlarda yashaydigan odamlarni qarasanglar, ularda mana shu sakinat ko'proq katta shaharlarda yashaydiganlardan ko'ra. To'g'rimi? Bu sakinat dehqonda bor, cho'ponda bor. Sakinat haqida Qur'oni Karimda bir qancha oyatlar nozil bo'lgan. Ularni o'qiymiz, ularni sharhlarini ko'ramiz. Mana shu sakinatga hozirgi kunda odamlar naqadar muhtoj. Osoyishtalik, qalbni xotirjamligi, og'ir bosiqlik, viqor, salobat. Aytiladiki, sakinat manzilati mavohibdir, makosib emas. Sakinat mavohib, makosib emas. Sakinat nima? Sakinat xotirjamlik, qalbning osoyishtaligi, og'ir bosiqlik, munosabatlarda muloyimlik, yumshoqlik, viqor va salobat. Banda, mo'min banda amal qiladi. Alloh taolo mana shu amaliga ajr savob beradi, mukofotlaydi. Alloh tomonidan ato qilinadigan narsa mavohib deyiladi. Sakinat ana shu mavohiblardan. Bandani o'zining kasbi, amali, harakati bilan unga keladigan narsa makosib deyiladi. Istiqoma, mustaqim bo'lishlik kishining makosiblaridan. O'zi mehnat qiladigan, o'zi harakat qilib qo'lga kiritadigan ishlardan. Halol pul topish bu makosiblardan, inson o'zi harakat qilib qo'lga kiritadigan narsalardan. Havoyi nafsiga qarshi mujohada qilishlik ham makosiblardan. Agar soddaroq qilib aytsak, bandani sa'yi harakati va mehnati ortidan qo'lga kiritadigan narsasi makosib deyiladi. Buni misoli, ishxonada ishladingiz, shu qilgan ishingizga beriladigan maosh, oylik, ish haqi makosib deyiladi. Tushundingiz-a? O'zingiz harakatingiz bilan qo'lga kiritdingiz. Shu ishni qildingiz, oldingiz xizmat haqini. Endi Alloh tomonidan mukofot tariqasida keladigan narsa mavohib deyiladi. Premiya. Makosib banda o'zini harakati bilan qo'lga kiritadigan narsasi. Bu oylik maoshga o'xshaydi. Makosib unga berilgan mukofot, premiyaga o'xshaydi. Tushundinglar-a? Mavohib, makosib. Makosib bu oylik ish haqiga o'xshaydi. Mavohib uni ustidan beriladigan mukofot bo'ladi. Demak, mavohib Alloh taoloni bir bandasini mukofotlab qo'yishi ekan. Sakinat mavohibdir. Sen Alloh tarafiga qarab yurasan, Alloh taolo senga qalbingga tajalli qiladi, seni mukofotlaydi. Sen mustaqim bo'lishga intilasan, u senga ikrom ko'rsatadi. Bu ham mavohib, mukofot. Demak, istiqoma makosib ekan, takrim, ikrom ko'rsatilishi esa mavohib ekan. Bir oy ishladingiz, oyligingiz bor va uning ustidan mukofoti bor. Ko'zni tiyish makosib, endi uning orqasidan qalbga halovatni kelishi mavohib. Mavohib boshqa narsa, makosib boshqa narsa. Xulosa, mavohib makosibning samarasi, mevasi. Biz bu darslarimizda birodarlar Qur'oni Karim oyatlarini o'qib o'rganamiz. Qur'on hamma narsa. Shuning uchun biz bir mavzuga tegishli oyatlarni tanlab olamizda, ularni tafsir qilamiz. Mana muhabbat haqidagi oyatlarni avvalgi darslarimizda o'qib o'rgandik, tafsir qildik. Ixlos haqidagi oyatlarni tanlab oldik, o'qidik, o'rgandik. Mana endi birodarlar, sakinat haqida tushgan oyatlarni o'qiymiz, o'rganamiz. Demak, bu darslarimizni o'zgachaligi bor.
har bir mavzuga tegishli bo'lgan oyatlarni tanlab, alohida o'qib o'rganib chiqamiz. Mana endi sakinat haqidagi oyatlar. Birinchi oyat. Astagfirullah. Thumma anzalallohu sakinatahu ala rasulihi va alal mu'minin va anzala junudan lam tarawha va azzaba alladhina kafaru va zalika jazaa'ul kafirin. Tavba surasi. Keyin deydi Alloh taolo. Keyin Alloh payg'ambariga va mu'minlarga o'z tomonidan xotirjamlik nozil qildi. Hamda sizlar ko'rmagan bir lashkarni tushirdi va kofir bo'lgan kimsalarni azobga duchor qildi. Kofirlarning jazosi shudir. Demak, musulmonlarning ustiga kofirlarning qo'shini kelib, tahdid solib, qo'rqitib, xavotirga solib turgan paytda Alloh taolo payg'ambariga va mu'minlarga xotirjamlikni tushirdi. Demak, xotirjamlik Alloh tomonidan beriladigan mukofot, mavohib ekan. Ala rasulihi va alal mu'minin. Payg'ambariga va mu'minlarga. Bir narsani bilib qo'yaylik, birodarlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'ziga xos bo'lgan narsalar bor. Faqat Rasulullohning o'ziga xos. Endi mo'min kishi o'zini iymoniga qarab, ixlosiga qarab, Allohga bo'lgan iqboliga qarab, payg'ambarimizga xos bo'lgan narsalardan o'ziga yarasha nasiba ulush oladi. Alloh taolo payg'ambarimizga bergan xayriyatlar bor, xos o'ziga xos. Endi banda qanchalar Allohga yaqin bo'lsa, taqvoli bo'lsa, o'sha Rasulullohga xos bo'lgan narsalardan o'ziga ham ulush nasiba oladi. Alloh taolo aytadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga: Astagfirullah. Wasbir li hukmi robbik fa innaka bi a'yunina. Robbingizni hukmiga sabr qiling. Fa innaka bi a'yunina. Zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizda siz. Nima degani? Robbingizni sizni ustingizga tushirgan kuniga, hukmiga rozi bo'ling. Shubhasiz sizga biz o'zimiz qarab turibmiz. Zotan siz shak shubhasiz bizning ko'z o'ngimizdadirsiz. Qarang, bu oyat Muhammad alayhisalomga aytilgan. Agar sen musulmon birodar, Allohning amrida mustaqim bo'lsang, unga iqbol qilsang, unga muxlis bo'lsang, mana shu oyatdan senga ham ulush bor. Ey Muhammad alayhisalom, Alloh bergan kunga sabr qiling, hukmiga sabr qiling. Biz o'zimiz qarab turibmiz sizga. Biz ko'z o'ngimizdasiz deyapti. Endi biz ham ixlosimiz, Allohga bo'lgan istiqomamizga yarasha Alloh taolo bizga ham nazar solib turadi. Bizni ham kuzatib turadi. Alloh taolo payg'ambarlarga buyurgan narsani mu'minlarga ham buyurgan. Nima degan? Ya ayyuhar rusulu kulu minat toyyibati va amalu soliha. Ey payg'ambarlar, halol pok taomlardan yenglar va solih amallar qilinglar. Payg'ambarimiz aytadilar, Alloh payg'ambarlarga buyurgan narsani mu'minlarga ham amr etdi. Modomiki sen musulmon sifatida ana shu payg'ambarlarga buyurilgan narsani qilar ekansan, Alloh senga ana shu anbiyolarga ato qilgan narsalardan ba'zilarini ikrom qilib, hadiya qilib berib qo'yadi. Masalan, mo'jizalar payg'ambarlarga berilgan. Mo'jizalar bu g'ayri oddiy ishlar, tabiat qonunlariga teskari keladigan ishlar, Allohdan boshqani hech kimning qo'lidan kelmaydigan ishlar. Bu mo'jizalar payg'ambarlarga xos bo'lsa, endi banda taqvodor bo'lsa, Allohning valilari qatoriga kirsa, taqvosi bilan Alloh unga karomatni beradi. Karomat nima? Imom Azam Fiqhul Akbarda aytadi, mo'jizalar anbiyolar uchun haqdir. Karomatlar avliyolar uchun haqdir. Karomat nima? Deb turib qaraganda akang keldi deydi. Kamera yo'q. Yuragi sezadi, chiqsa akasi kelgan bo'ladi. Yoki mana mashinani olyapman deb olib kelsa, otasi qarab turib, shu mashinani ko'nimga o'tirmayapti, bolam, shuni olmay qo'yaverdi deydi. Olmaydi, berib yuboradi. Bir haftadan keyin esa o'g'irlangan mashina ekan. Ana. Tushundingizmi? Agar siz taqvoda, istiqomada mustahkam bo'lsangiz, Allohga yaqin bo'lsangiz, payg'ambarlarga bergan narsalardan ba'zilarini sizga ham berib qo'yadi. O'ziga yarashasini. Mana mo'jizalar payg'ambarlarga edi. Boshqa hech kimga mo'jiza berilmaydi. Endi avliyolarga nima bor? Karomat bor. Ulug'lik eshiklari ochiq, birodarlar. Peshqadamlik eshiklari ham ochiq. Har zamon, har makonda Alloh taolo, Alloh, Rob,
o'zgarmaydi. Aksincha, ayrim zamonlarda mustaqim bo'lishni savobi ayrim zamondagilarga qaraganda ko'proq bo'ladi. Nima degani bu? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Ishtaqtu li ahbabi." Rasululloh habiblarimni, qalbimga yaqin bo'lgan ummatlarimni ko'rishlikka mushtoq bo'ldim dedilar. Sahobalar: "Avalasna ahbabuk?" Biz sizni habiblaringiz emasmizmi? Rasululloh aytdilar: "Antum ashabi." Sizlar mening sahobalarimsizlar, ya'ni hamsuhbatlarimsizlar. Ahbabi unasun ya'tuna fi oxiriz zaman. Mening habiblarim, qalbimga yaqin bo'lgan ummatlarim oxir zamonda keladi. Ularning orasida o'zining dinini mahkam ushlagan kishi xuddi cho'g'ni ushlagan kishi kabi bo'lib qoladi. Ularning ajri 70 kishining ajri kabi bo'ladi dedilar. Shunda sahobalar: "Minna aw minhum?" Ulardan 70 tami yo bizdan 70 tami? Qola bal minkum. Sizlardan 70 tani. Ya'ni sizlardan 70 deyiladi qilgan ajringlar ularni bittasini qilgan ajri bilan teng bo'lib qoladi. Sahobalarning 70 tasini qilgan ishining ajri u oxir zamonda kelgan payg'ambarimizning habiblardan bittasini qilgan ajriga teng bo'ladi. Sahobalar nimaga unday bo'ladi deb so'rashdi. Payg'ambarimiz aytdilar: "Li'annakum tajiduna alal khayri a'wanan va la yajidun." Chunki sizlar yaxshilik ustida yordamchini topasizlar. Ya'ni men sizlarning ichingizda turibman, yaxshi ishlarda yordamchi bo'lib, ularda esa yo'q. Ular topmaydilar, chunki Rasululloh vafot etib ketganlar. Tushunarlimi? Shuning uchun bir davrda taqvodor bo'lish boshqa bir davrdagi taqvodor bo'lishdan ko'ra ustunroq bo'ladi. Bir davrda halol savdo qilishlik boshqa davrda halol savdo qilishdan ko'ra balandroq bo'ladi. Bir davrda ko'zni tiyishlik boshqa bir davrdagidan ko'ra balandroq bo'ladi. Ko'ring, oxir zamonda meni shunday ummatlarim keladi, sizlarni sahobalarim 70 deyiladi savobi bitta odamning savobi bilan teng bo'lib qoladi. Summa anzalallohu sakinatahu ala rasulihi va alal mu'minin. Keyin Alloh payg'ambariga va mu'minlarga o'z tomonidan xotirjamlikni nozil qildi. Sakinatni berdi. Ikkinchi oyat. Astagfirullah. Fa anzalallohu sakinatahu alayhi va ayyadahu bi junudin lam tarawha. Alloh uning ustiga xotirjamlik tushirdi va uni sizlar ko'rmagan lashkar bilan qo'llab-quvvatladi. Ikkita oyatda kelyapti, Alloh unga sakinatni tushirdi deyapti. Demak, sakinat inson o'zi harakat qilib qo'lga kiritadigan narsa emas ekan. Sakinat Alloh tomonidan mukofot bo'lib tushadigan narsa ekan. Masalan, qo'lida puli yo'q odam aytadiki, "Moncha dollar pul qilsam, qalbimda bir xotirjamlik bo'lib qoladi" deb o'ylaydi. Xotirjamlikni tushuninglar, banda o'zi kasb qila olmas ekan. Xotirjamlik, sakinat Alloh tomonidan berilar ekan. Kimga? Mustaqim bandalariga. Masalan, o'sha puli ko'p odamlar bor. O musulmon bo'lsin, musulmon bo'lmasin, katta pul egalari bor. Qarangda, boyaga kambag'al o'ylagandaqa pul ko'p bo'lsa-la xotirjam bo'laverarmikin? So'raylar-da o'shalardan. Puldor akalar. Sakinat, xotirjamlik paydo bo'ldimi o'sha sevib to'lgandan keyin pulga? Yo'q. Aksincha, xavotir yana ham ko'paydi. To'g'rimi? Kechasi uxlamaydigan akalar bor ekan, puldorlar. Uxlay olmas ekan. Masalan, inson trenajyorniy zalga borib turib bir yil ishlasa, qorni kiradi, biqinlari kiradi, to'shlari chiqib, chiroyli figura egasi bo'ladi. Bu makosib. Banda o'zi harakat qilib qo'lga kiritgan narsasi. Bu makosib. Endi mavohib nima? Inson o'zi harakat qilib topa olmaydi buni. Boshqa solih amallarni zo'r qilib taqvoda mustaqim bo'ladi. Alloh tomonidan shu taqvosi uchun berilgan mukofot u, premiya u, tushuning. Alloh tushirmasa sakinatni, hech kimda bo'lmaydi bu sakinat. Demak, sakinat bu Alloh tomonidan beriladigan in'om, hadiya. Agar bizni tilga o'girsak, premiya ekan. Ko'zingizni teganingizga savob bor. Nafsiz bilan kurashganingizga savob bor. Ihson qilganingizga ajr mukofot bor. Endi mana shu ishlarda siz mustaqim bo'lsangiz, muxlis bo'lsangiz, doim bo'lsangiz, Alloh yaxshi ko'rsa, mukofot qilib sizni qalbingizga sakinatni ato qilar ekan. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.